Diqqat, qidiruv. Andijon shahar, Nayza Qayrag'och mahallasi, Yangi Shodlik ko'chasi 3-uchinchi uyda yashagan, 2008-yilda tug'ilgan Qobiljonova Muhayyo hamda 2010-yilda tug'ilgan Qobiljonova Rayyona Shuhratbek qizlari shu yilning 29 avgust kuni yashash xonadonidan noma'lum tomonga chiqib ketib, qaytib kelmasdan bedarak yo'qolganligi uchun qidirilmoqda. Bedarak yo'qolgan Qobiljonova Muhayyo hamda Qobiljonova Rayyonalar haqida biror ma'lumotga ega bo'lgan shaxslardan 102 qisqa raqamiga yoki Andijon shahar ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasining 74-299-19-30-91-484-12-18 raqamlariga qo'ng'iroq qilishingizni so'raymiz. Hurmatli fuqarolar, Qobiljonova Muhayyo hamda Qobiljonova Rayyonalarning topilishida yaqinlariga ko'maklashaylik. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Meni farzandlarim 29 kuni avgust kuni chiqib ketgan soat 4:00 2008-yil Qobiljonova Muhayyo, 2010-yil Qobiljonova Rayyona bedarak yo'qolib qolishdi. Shularni ko'rgan bilganlar bo'lsa, ichki ishlarga telefon qilishinglarni iltimos qilamiz. Mana 20 kun bo'ldi. 20 kundan beri istayapmiz, topa olmayapmiz. Hamma qidiryapti. Bilgan ko'rganlar bo'lsa, iltimos yordam beringlar menga. Aziz qizlarim, meni ko'rib turgan bo'lsanglar, qaytinglar uyga. Sizlarni sog'indim men. Qiynalib ketdim, iltimos qaytinglar uyga. Dadilar ham sog'indi sizlarni. Tutolmayapmiz, jonim bolalarim, kelinglar. Sizlarni orzu havas bilan katta qilganman, jonim bolalarim. Baxtinglarni ko'rgim kelyapti meni ham. Sizlarni umidda katta qilgandim men. Qayga ketib qoldinglar, meni ko'rib turgan bo'lsanglar, kelinglar, qiynalib ketdim, jonim bolalarim.